Pul dardida, do'stim, dunyo kezyapmiz. Goh bilib u goh bilmay tez qariyapmiz. Halolmi, harommi anglamay sira bosyapmiz u halovat, hech sezmayapmiz. Birimiz yurtdan xo'p uzoqlarda yuzda kulib, ortdan jim yig'layapmiz. Baxtli ko'rinsakda o'zimizga xo'p, bizga havas qilganlarchalik bo'lolmayapmiz. Haqni gapirsada haq gapi yoqmay, pul gapirganda haqga bir boqmay, yiqilganni tepsalab, o'lmasdan ko'mib, o'zimizdan yana kimdir yasayapmiz. Yaxshilikni faqat odam ko'ziga, nima derkin deb boqib so'ziga, Alloh rozi bo'lsin, hamma ko'rdimi, ha endi musulmonmiz da deb karillayapmiz. Odam odam bilan tirik deydi qo'shni, oqibatda hammasi zo'r qilamiz oshni. Puling bo'lsa mahalla.